Mana nimaga hamma uyga asfalt bosyapti, do'stlar. Nimaga desalar ham, bunimiz zo'r tomonlari вообще ko'p ekan. Betingizga bijir-bijir qo'yib qo'yamiz. Ushbu fayzli xonadonimizga Betingizga общий bijir-bijir 150 qo'yib qo'yamiz. kvadrat metrga akalarimiz chiroyli qilib asfalt bosib beryapti. Bu xizmatda, ya'ni asfaltchi bolalar jamoasi qilib beryapti, chiroyli qilib, засыпка largacha chiroyli qilib, уклон largacha olishibgan. Ushbu xonadonimizga ahamiyat bersalaring, asfaltimiz, ya'ni tekizlangandan keyin 5-5,5 santimetr qalinlikda bo'lar ekan. Xohlasangiz 7-8 ham qilib berishaverar ekan. Ular albatta kelishilgan holatda bo'lar ekan. To'liq ma'lumotni endi Hikmatullo akadan olamiz. Assalomu alaykum. Hikmatullo aka, charchamang. Ishlar yaxshimi? Xudoga shukr, rahmat. Hikmatullo akam ham ish qilaveradilar, ham savolimizga javob berib ketaveradilar, aka. Xudo xohlasa. Hikmatullo aka, mana засыпка lar chiroyli qilib qilib beribsizlar. И asfaltimizga 1 yil garantiya beramiz dedingiz, aka. Xudo xohlasa, 1 yil garantiya bor. Asfaltni qatishiga, saqishlari yaxshi chiqishiga garantiya bor asfalt zavod tomonidan. Usta tomonidan, o'zimiz tomondan suv to'planmasligiga, уклон larga javob beramiz, xudo xohlasa. Уклон larga javob beriladi. Keyin yana bitta savol, aka, bizda ko'pinchalik mashina kirsa yoki tagidan qanaqadir narsalar o'sib chiqib, asfaltimiz yorilib ketyapti. Unaqa muammo bo'lmaydi, aka. Xudo xohlasa, yo'q, unaqa muammo bo'lmaydi. Agar O'shalarga garantiya beriladi. Ajralari bo'lsa, dorilari, tuzlarini sepib, xudo xohlasa. Chiroyli qilib qilib beriladi. Qilib beramiz. И yonlariga ham, do'stlar, ahamiyat bersalar ham, bir tekizi hali bosilgani yo'q bu asfaltimiz. Ya'ni bunimiz nima deyiladi bosiladigan narsamiz, aka? Ляпка. Ляпка da hali bosilgani yo'q. Bunimiz o'zi ham 150 kilo ekan. Agar xohlasalar katta объем da ishlasalar ham, hali o'zini 2 tonna, 1 tonnalik o'zini mashinalar bo'lib, o'shanda bosib beraverasizlar, aka. Texnikalarimiz ham bor. Texnikalar объем ga qarab qilib beradilar. Ko'chalar endi tonnaga договор bo'ladi, bu joylarimiz kvadratga bo'ladi, xudo xohlasa. To'ppa-to'g'ri. Hozir qalinligi aytganimizda, bu xonadonga 5-5,5 santimetr bo'ladimi? 5-5,5 santimetr катой dan keyin. Катой dan Катой keyin. bosgandan keyin shunaqa qoladi. Hozir 7, o'shunaqa 7-8 davom beradi. Где-то 7, 6,5, 7 tashaladi qalinligi. Tashaladi, xudo xohlasa. Катой dan keyin o'sha Chiroyli qilib. 5,5 qoladi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa qilib beriladi. И aka, asfaltimizni bitumi qanaqa bo'ladi? Bitumi, aka, Rossiya, Farg'ona aralashgan. Aralashgan. Ha, turkman yo'q, aralashmagan. Xudo xohlasa, yaxshi. Xo'p, aka, mana hamma bitum deyishadi. Rossiya bilan boshqalarkini nima farqi bor o'zi Rossiya bitum bilan, aka? Endi Rossiya bitum, aka, brendda endi. Ha, sifatli. Sifatli, qatishi ham yaxshi. Xudo xohlasa. Xijolat qilmaydi. Xudo xohlasa, ha, javob. Ha, do'stlar, mana ko'ryapsizlar, xudo xohlasa bitumi sizlarga o'sha Rossiya yana заказ asosida qarab turib, yana ham bitumini ko'proq qilib bersa, uni ham qilib berilaveradi, aka. Qo'shib Заказ ga berilaveradi. qarab, bitumini menga ko'proq qilib ber deydigan bo'lsa, Chiroyli qilib qo'shib, ko'proq nimasini qilib qilib qo'shib berilaveradi. Mana, do'stlar, asfalt to'kilishini ham, mayinlikni ham ko'ryapsizlar. И toshlariga ham ahamiyat bersalar, yirik emas bu. Saqichimiz nimalarga ahamiyat bersalar, блеск i ham yaxshi joyida. O'zi yiriklarda, adashmasam, katta yo'lni bo'yiga asfaltlarga ishlatiladi. Yiriklar, ha, to'ppa to'g'ri. Moshina Ko'chaga, yo'llariga. asfalt yo'llarga, haligi nima deydi, moshina yuradigan yo'llarga yirik asfalt aytish kerak. Xonadonlarga bo'lsa mayin asfalt aytamiz. Mayin asfalt aytiladi. Xo'p, aka, уклон imiz 1 metrga 1 santimetrmi, qanaqa 1 bo'lgan? metrga 1 santimetr, 1,5 santimetr standart. Standart qilingan. Ya'ni, do'stlar, bu yoqdan ahamiyat bersalar, qaranglar, hozir 8likni hisobiga ham hali bosilmasdan oldin ahamiyat bersalar, suv oqadigan qilib, chiroyli qilib berishgan. Ya'ni yomg'ir yog'gandan keyin sizga qanaqadir monetizali ko'lmak bo'lib qoladi ko'pchilikni uyida. Unaqa muammolar kuzatilmaydi. Xudo xohlasa, unaqa bo'lmaydi. Xudo xohlasa, засыпка ni ham akalarimiz chiroyli qilib berishgan. Засыпка xizmati bepul, Засыпка olib xizmati, berilsa. ha, metsoylarni olib bersa, засыпка xizmati bepul bo'ladi. Birinchi o'rinda засыпка sini tayyorlab olasizlar. Засыпка sini tayyorlab olamiz. Agar qalin yeydigan bo'lsa joyimiz, песок da yoki shag'alda qalin yeydigan bo'lsa, трамбовка vibratorlarimiz bor. Ha, vibratorlar ham bor. Vibratorlar Bu bor. hozir vibrator yo'qligini sababi, do'stlar, joyimiz yaxshi. Joyimiz o'zi yaxshi. Joyimiz yaxshi, o'shanga qarab. Засыпка lar qalin tashalgani yo'q. Chiroyli qilib beriladi, xudo xohlasa, do'stlar. Bu 150 kvadratni necha kunda qilib berasizlar, aka? Bugun ertalab keldik, mana xudo xohlasa bugun Chiroyli asr qilib payti bo'lib qoldi. tugatasizlar. Xudo xohlasa, 1-2 soatda tugatib chiqib ketamiz. Tugatib, chiroyli qilib beriladi. Nechta brigadalar bor, aka? Brigadalarimiz, xo'p, o'zimizda hozircha bitta. Lekin yana Заказ kerak to'xtab. bo'ladigan bo'lsa, yana 5-6 ta o'zimiz sheriklar bor, Sheriklar brigadalar bor. bor. Ishlab beriladi, xudo Ha, xohlasa. xudo xohlasa Zo'r ishlab qilib. beramiz. И do'stlar, burchaklarga ahamiyat bersalar, mana брусчатка bosib berishgan. Ya'ni bu nimaga desalar, ko'pchilik asfalt qilgandan keyin mana yerdan tushib ketardi oldin, aka. Ha. Shuni hisobiga, ya'ni stop vazifasini bajarib beradi. Asfaltda to'xtashiga, o'sha asfalt chekkasini tishlab olishiga o'sha. Brushatkalar bosib beryapmiz. Brushatkalar bosib berilyapti. Xohlasangiz, brushatka xizmati ham mavjud o'sha yonlariga. Ha. O'zlaring qilib bergansizlar buni ham. Uni o'zimiz qilib berganmiz, uni metrini 35 ming so'mdan. 35 ming Hamma so'mdan. o'zimiz olib kelib bosib beramiz. Chiroyli qilib berishgan, aytganimizdek zo'r qilib berishgan. Do'stlar, muammosi yo'q, aytganimizdek 1 yil garantiya beriladi. Bu og'zaki emas, документальный. Ha, документальный. Muammo qilinmaydi. Xudo xohlasa, chiroyli qilib berishadi. Qalinligi 5, 5,5 bo'ladi. Aytganimizdek, do'stlar, bu narxlarning ichida 1 kvadrat metr nechi pul bo'ladi o'zi, aka? Xo'p, bu joyda, aynan shu joyda 67 ming so'mdan bosib beryapmiz. Eng arzon nechi puldan, aka? Eng arzoni, agar kvadrati ko'p bo'ladigan bo'lsa, shuncha arzon bo'lib ketaveradi, aka. Xudo xohlasa. Eng arzoni o'sha 58 ming, 59 ming so'mdan Boshlanadi. eng arzonini bosib beramiz. Eng qimmati nechi puldan, aka? Qimmati endi agar joyni uzoqligiga qarab, uzoq bo'ladigan bo'lsa, vodiyda chekka-chekka joylarida yoki kvadrati 100, 100 kvadrat, undan ozroq bo'ladigan bo'lsa, eng qimmati o'sha 80 mingga borib qolishi mumkin. 80 minggacha bo'ladi. Ya'ni 58 ming so'mdan boshlab turib, do'stlar, 80 ming so'mgacha bu narxlarning ichida vodiy bo'lib shunaqa xizmat qilib berishadi. Ya'ni bu narxlarning ichida aspali, usta haqqi, dizaynerlik xizmati, o'lchashi, hamma yo'g'i ichida. Sizdan talab qilinadigan narsa shu обед larni qilib berasizlar usta akalarimizga. Обед chiroyli qilib Shu bersa обед bo'ldi. zo'r qilib bersalar ham bo'ldi. Endi suv pullarni berasizlar, issiqda ishlashadi. Bu tabiiy holat. Hammamiz nima qilaylik? Boshqa hech nima kerak emas. Shu. Shu xolos. Endi burchaklarga mana bunday holatda stop qilib, ya'ni burchatkalar qilib bersalar ham, ular uch kvadrati, bu pog'onametrga 35 35 metr. ming so'mdan, ha. 35 ming so'mdan chiroyli qilib berishadi aytganimizdek. 1 yil garantiyalargacha berishadi. Hamma yoqda aytdimmi, yana biror narsa qolib ketdimi, aka? Xudo xohlasa. Yo'q. Manimcha, hamma yoqda aytdi Hikmatullo aka. Xudo xohlasa, hamma yoqda aytib, chiroyli qilib berishadi. Ya'ni video davomida ko'rayotgan bo'lsalar ham, mana shu joylarimiz mana bitgan joyi bo'ladi. Bu полный uyimiz bitgan holatida holat xuddi shunaqa bo'lib, уклон larigacha chiroyli qilib berishadi. Kimgadir, do'stlar, sifatli asfalt xizmat kerak bo'lsa, ya'ni asfaltchi bolalar jamoasi chiroyli qilib shunaqa qilib berishadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.